Kela hali ham shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Ozon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Soft Academy jamoasi. Juda yaxshi tanisizlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Ozon va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Ozon, Wildberries, Ozon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oylingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshmiz. Hozirroq qo'ng'iroq qilinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha azza va jalla halimun, hayyun, sittirun, yuhibbul haya'a va satra." فَإِذَا اغْتَسَلَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْتَطِيرُ İmamı Nasoiydan bu hadis. Kunlarni birida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kishini ochiq joyda yalang'och holda g'usl qilayotganini ko'rdilar va bundan norozi bo'ldilar. So'ngra minbarga ko'tarilib, mana shu hadisni aytdilar. Albatta Alloh taolo Halim, Hayy va Sittirdir. Hayoni va satrni yaxshi ko'radi. Agar birortangiz g'usl qilsa, o'zini to'sib olsin. Mana Sittir ismi mana shu hadisda zikr qilindi. Boshqa hadisda Imom Bayhaqiydan Ibn Abbos roziyallohu anhudan Innalloha Sittirun yuhibbus satra. Albatta Alloh taolo Sittirdir, satrni yaxshi ko'radi. Sittir degan so'z, hali batafsil to'xtaymiz, to'suvchi, berkituvchi, yopuvchi degan ma'no. Mahluqotlarning ayblarini, nuqsonlarini, kamchiliklarini berkituvchi, yopuvchi degan zot. Qancha kamchiligimiz bor, qancha nuqsonimiz bor, qancha aybimiz bor, o'zimiz bilamiz. O'shunday bir nuqson kamchiliklarki, hatto eng yaqin bo'lgan odamingiz, ayolingiz bilmasligi mumkin. Ammo Alloh taolo biladi. Ana shu aybingizni bilgan, ana shundan xabardor bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo berkitayotganligi uchun biroq bilmayapti uni. Bir nojoya fe'lingiz bor, nojoya bir amalingiz bor, gunohingiz bor, xatoingiz bor. Doim qilib yurgan. Hech kim bilmaydi. Uni siz men puxtalik bilan qilayotganligim uchun, ustalik bilan qilayotganligim uchun, bekitib qilayotganligim uchun biroq bilmayapti deb o'ylaysiz. Yo'q. Agar Alloh taolo xohlaganida uyingiz ichida qilgan xato kamchiligingizni Alloh taolo shunday oshkor qilib qo'yardiki, butun xaloyiq bilgan bo'lar edi. Bu Alloh taolo shu aybingizni berkitayotganligini belgisi. Endi shunday aybingiz bo'lib turib, Alloh berkitayotgan bo'lsa, Allohdan hayo qiling. To'xtating bu ishni. Mo'min kishida bor bo'lish kerak bo'lgan sifatlardan satr. Ya'ni o'zini xatosini, kamchiligini, aybini, nuqsonini berkitishligi kerak. Oshkor qilib yurmasligi kerak. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Musulmon kishi o'zini komillik sifatlari bilan bezashlikka doim urinishligi kerak. Bu degani komil bo'lish kerak degani emas, hech kim komil bo'la olmaydi. Lekin shu komillikka intilishligi kerak bo'ladi. Banda rahimli bo'lib turib, Ar-Rohim bo'lgan zotga yaqin bo'lishi mumkin. Adolatli bo'lib turib, Al-Adil bo'lgan Robbisiga yaqin bo'lishi mumkin. Boshqalarning ayblarini berkitib, boshqalarning ayblarini yoymasdan berkitib qo'yib turib, Sittir bo'lgan As-Sittir bo'lgan Robbisiga yaqin bo'lishligi mumkin. Demak, siz bilan biz o'zimizda mana shu komillik sifatlarini paydo qilishlikka intilishligimiz kerak bo'ladi. Inson yo o'zini aybini, kamchiligini yashirib yuradi yoki oshkor qilib sharmanda bo'ladi. Yo sharmanda bo'lish yo satr, sitr taklif o'rtasida bo'ladi. Inson zotini tabiatiga qaraydigan bo'lsangiz, nimani ko'rasiz? U boshqalarda sharmanda bo'lganini, xabarini eshitishni yaxshi ko'radi. Boshqalarda ayblarini, avratlarini eshitishlik, yoyishlik va ularni masxara qilishlik bilan rohatlanayotganligini topasiz. Qaysi zamonda yashamasin, qaysi davrda yashamasin, qaysi yurtda yashamasin, bu insonda tabiatidagi bor narsa. Boshqalarda aybini, nuqson kamchiligini eshitib gapirishlikni xohlaydi. Lekin mana shu boshqalarda aybini bilib qoldingiz, yoyib yurishingiz. Birovning kamchiligidan xabardor bo'lib qoldingiz, buni tarqatib yurishingiz. Haqida shariatimizda nima deyilgan? Ya'ni shunday bir kamchilikki, shu kamchilikni aybda aytsangiz, musulmonlarning orasida bir nojoya fikrlar, nojoya tushunchalar paydo bo'ladi. Musulmonlarning orasida fahsh munkar yoyiladi.
Alloh taolo nima deydi bu haqida? Astaydu billah. Innallazina yuhibbuna an tashiya al-fahishata fil ladina amanu. Iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bor. Siz birodar aybini bildingiz, yashirib qo'yishdi o'rniga. As-Sittir bo'lgan Robbingizdan mana shu sifatidan o'zingizni yuvish olib, uni yof qo'ymasdan siz yoydingizmi? Sizni yoygan shu gapingiz tufayli buzuqlik yoyildimi? Alloh taolo bunday insonlarga alamli azob bor. Dunyoda ham, oxiratda ham. Bilasizlar, gunohlar bor. Alloh taolo faqat oxiratga olib qo'yadi uni jazosini. Gunohlar bor, dunyoda berib qo'yadi. Yana gunohlar bor, dunyoda ham beriladi, oxiratda ham beriladi. Dunyoda ham, oxiratda ham beriladigan gunohlar: ota-onaga oq bo'lish, odamlarga zulm qilish, odamlarning haqqini yeyish, tuhmat bo'xton qilish. Endi ana shu dunyoni o'zida oladigan va oxiratda ham jazosi bor bo'lgan gunohlardan bittasi musulmonlarning orasida fahshni yoyilishini xohlashlik. Musulmonlar orasida fahshni yoyilishiga hayotimizdan yoshlar nimani misol qilsak bo'ladi? Ana shuni. O'shini. O'shini matran-tran-tran qildi-yu. Ijtimoiy tarmoqdi. Prikollar, birodar qoqilib ketgani, birodar yiqilib tushgani, birodar qandaydir bir xato yo'l qo'yib qo'ygani, birodar aybini xullas. Shuning uchun bir-birlarga jo'natayotgan narsani qaranglar. Bu xayriyatda yoyishlikka kiradimi yoki fahsh buzuqlikda yoyishlikka kiradimi? Ko'proq qaysinisi? Demak, insonning tabiati bor, xohishi bor va unga yuklatilgan shariatning taklifotlari bor. Inson nimalarni xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Lekin shariat namoz o'qib turib deydi. Insonning xohishi, tabiati nimani xohlaydi? Ishlamaslikni xohlaydi. Lekin shariat taklifot qo'yadi, ishlab olacha qayna boq deydi. Nafsimiz mana xohlaydi, o'yin kulgini, huzur halovatni. Faqat bir maishatni. Lekin shariat nima qiladi? Taklifotlar qo'yadi. Insonni xohishda, istaklari, mayllari ichida hozirgi biz aytayotgan biroqlarda ayrlarini kavlash va buni yoyib yurishlik ham bor. Insonda tabiatida bor narsa bu. Endi uni tabiati biroqlarda sharmandaligini, uyatli holatini qidirishda, gapirishda istaydi, ammo shariat man qilyapti. Nafsi kusab, nafsi xohlab turgan narsani qilmasligi uchun, nafsini jilovlab olishligi uchun kishiga mustahkam iymon kerak, mustahkam iroda kerak. Eshitdingizmi deydi. Yangisini aytadi hozir. Falonchi haqida eshitdingizmi? To'xta. Menga kerakmi shu? Meni dunyoviy tijoratimga, qandaydir tarbiyamga yoki oxiratimga kerak emas, aytmay qo'yaver. Buni deya olmaymiz. Naburat nima turlar muhaga? Demak, mo'min sifatida siz bilan biz Alloh taoloning As-Sittir, yopuvchi, berkituvchi shu ismidan o'zimizga ulush olishimiz kerak. Gapir husullanadi, nimani bilsa gapiraveradi. Birodarlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mo'min kishi baxil bo'lishi mumkinmi deb so'rashganlarida qod yakuna bo'ladi deganlar. Mo'min kishi qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Qod yakun, shunaqasi ham bo'ladi. Ammo mo'min kishi yolg'onchi bo'ladimi deb so'rashganlarida yo'q deganlar. Endi mo'min kishi yolg'onchi bo'lmas ekan. Yolg'onchi deganda shu yolg'onni hunar qilib olgan odam deyla tushunmaylik. Eshitgan gapini teshirmasdan turib ko'tarib yuradigan odamni ham payg'ambarimiz yolg'onchilar qatoriga qo'shganlar. Qaytarib aytaman, eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan, teshirmasdan, haqiqatini bilmasdan odamlar shunday bo'ladigan bo'lsa, bularni ham yolg'onchi degan. Rasululloh aytadilar, Imom Muslimdan bu hadis: "Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan odam uchun shu ishi yolg'onchiligi yetarli guvoh dalil. Eshitdingiz, gapiraverasiz, eshitdingiz, gapiraverasiz. Bo'ldi, yolg'onchilar qatoridasiz. Yana qanaqa palonchi aytdi deb aytsa ham o'lib ketsin. Xuddi o'zi ko'rgandek qilib aytadi. Mana bo'ldi deydi. Mana bo'ldi deydi. Biz o'zimiz ham deymiz. Ko'p eshitamiz va haligi eshitayotgan odamlar: "To'xta. Sen o'sha yerdanmiding shu ish bo'lganda?" desiz, "Yo'q" deydi. "Unda nimaga o'zing ko'rganda aytyapsan?" deya olmaymiz. O'shuning uchun gapiraveradi. Agar 3-4 marta o'shaga tanbih bersiz, shu odam shu ishdan to'xtaydi. Ma'qulmi?
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga ta'lim berganlarki, bir odam bir gapni gapirib turgan bo'lsa, gapirib bo'lib yoki kimidir oyoq tovushini eshitib turib, u yoqqa qarab qo'ysa, shu so'zi omonat bo'ladi. Garchi omonat sizga shu so'zim demasa ham. Rasul aytadilar, Abu Dovud Termiziydan bu hadis, Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Iza haddatha ar-rajulu bil hadisi thumma iltafata fa hiya amana. Agar bir kishi gapirib turib, u yoqqa qarab qo'ysa, bas shu so'z omonat bo'ladi. Mo'min kishidagi ulug' sifatlardan bittasi, u birovlarni ayblaridan xabardor bo'lib qolsa, o'zi qidirmaydi. Mabodo xabardor bo'lib qolsa, uni yopib qo'yadi, bekitib qo'yadi. Biror marta sizda yoki menda birovda aybini ko'rib turib, bilib turib, yopib qo'yishlik holati bo'lganmi? O'zingizlardan so'ranglar. Biror marta birovda aybini bitta men bildim, shuni yopib qo'yganmanmi? Agar yopib qo'ygan bo'lsangiz, ha degan javob topsangiz, umid qiling shu amalingizdan. Ehtimol shu amalingiz jannatga olib kirib ketishiga sabab bo'lar. Mo'min kishidagi ulug' sifatlardan u boshqalarning ayblaridan xabardor bo'lib qolsa, uni berkitib qo'yadi. Endi boshqalar esa bunaqa emas. Bir-birini aybini poylab yuradi. Hozirgi kunda birodarlar, ko'pchilik ommaviy axborot vositalarini ishi aynan shu emasmi? Palonchi palonchi yiqilib tushibdi, videosi bor. Palonchi nima qilayotgan ekan, ashlatayotgan ekan, patinkasini tovona chiqib ketibdi. E'tibor beryapsizlarmi? O'sha ko'rsatayotgan kanallar yoki bo'lmasa studiyalar qandaydir ko'rsatuvlarda ham narxini qadr qiymatini bilib qo'yinglar. Nimalarni yoyib yuribdi? Sharmandalik. Sharmandalik arab tilida al-fadiha deyiladi. Nima u sharmandalik? Sharmandalik ayb bo'lgan, ayb bo'lgan, uyat bo'lgan ish bilan mashg'ul bo'lishlik. Ayb hisoblangan so'z bilan, ish bilan, fe'l bilan mashg'ul bo'lishlik. Axloqiy o'lchovlarga teskari ishni qilishlik, jamiyatni shuurlariga aziyat yetkazishlik. Agar odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha keladigan odamlarning sharmandaliklarini ko'rib chiqsak, uni ikki turligina ekanligini ko'ramiz. Yo moli, yo jinsi. Mana shu ikkita sharmandalik bo'ladi. Payg'ambarimiz aytayaptilar-ku, agar birortalar g'usl qiladigan bo'lsanglar, nima qilib olsin o'zini? To'sib olsin, to'sib olsin. Mana jinsi sharmandalikka, fazihalikka nima? Xullas, mo'min kishi, mo'min kishi o'zini va boshqalarni ayblarini berkituvchi, to'suvchi bo'ladi. Biroq sizga bir o'zini ayoli bilan bo'layotgan muomalasini aytdi, bir maslahat so'rab. Maslahatingizni berdingiz, yoping shu yerda. Masalan, boshliqlarga kelib odamlar shikoyat qilib yoki maslahat so'radigan odamlar yopish kerak. Agar aytish kerak bo'lsa, atini aytmasdan, manaqa holat bo'ldi deb gapirsa bo'laveradi. As-sittir kalimasini ma'nosi. Sittir demak to'suvchi, yopuvchi, berkituvchi. Bu sig'ai mubolag'a so'z. Bu sig'ai mubolag'a so'zida ham nav, ham adad bo'ladi. Masalan, al-g'affar desa, bu ham mubolag'a sig'asi. Alloh taolo eng katta gunohni ham kechiradi va milliardlagan gunohni ham kechiradi. Bu yerda sano ham bor, nima bor? Turi bor, navi bor. Sittir ham mana shunday. Alloh taolo to'sadi, berkitadi. Eng maxfiy bo'lgan gunohlarni ham, maxfiy bo'lgan kamchiliklarni ham Alloh taolo yopadi. Hozir aytib o'tganimizdek, Alloh taolo as-sittir bo'lgan zot bandani hech kim bilmaydigan ayblarni ham bekitib yopib qo'yadi, lekin ta'assuf ayrim hamoqat egalari, espas odamlar, ayrim nodon johil kishilar Alloh uni bekitib qo'ygan aybini o'zi chiqib gapiraveradi. Bir paytlar biz deydi ichara deydi. Oo, bir o'tirganda moncha ichara deydi. Endi nima bo'ladi? O'zingni aybingni aytdingmi? Endi qachon seni ko'rsam ichgani esimga kelaveradi-da. Odamlar esdan chiqarmaydi. Qachon ko'zingizga ko'rinsa, o'sha gunohni nima qilaverasiz? Alloh yopib qo'ydi, biroq bilmadimi, birodar, o'zingni sharmanda qilmagin. Agar seni aybingni Alloh yopib qo'ygan bo'lsa, sen o'zing ochayotgan bo'lsang, sen gunohkor bo'lyapsan. Mana u qilgan xatoingiz, gunohingiz yoki nuqson kamchiligingizni hech kimga aytishingiz kerak emas. Otangizga ham, onangizga ham, u ustozingizga ham, o'qituvchi, Alloh berkitdimi gapirmang. Asarlarda keltiriladi, Musa alayhissalom zamonlarida yomg'ir yog'may qo'ydi. Shunda Alloh taolodan Musa alayhissalom duo qilib yomg'ir so'radi. Alloh taolodan javob bo'ldi, oranglarda bir gunohkor odam bor. Shu odam tufayli yomg'ir yog'mayapti.
Shunda Musa alayhissalom qavmiga qarab, oramizda bir odam bor ekan, gunoh qilayotgan. Shu odam chiqib ketmasa yomg'ir yog'mas ekan. Shu odam chiqib ketsin deb xitob qildi. Hech kim chiqib ketmadi. Hech kim qavmni tark qilmadi. Lekin bir qancha vaqt o'tgandan keyin yomg'ir yog'di. Shunda Alloh taologa Musa alayhissalom duo qildi. Parvardigor, kim edi u? Senga osiylik qilayotgan kishi dedi. Alloh taolo aytdi: "Ey Musa, seni so'zingdan ajablanaman. U bandamni osiy bo'lib turgan paytda sharmanda qilmay yashirdim-u, endi tavba qilganida oshkor qilayman" dedi. Alloh taolo osiy bandasini ham modomiki o'zini o'zi sharmanda qilmayaptimi, nima qilyapti? Bor, shunaqa odamlar bor, urug'ingizda bor, mahallangizda bor, joringizda bor, poylab yuradi. Shu bitta xato qilsa ko'tarib chiqib, mana shu odam yaxshi odam bo'lmaydi. Agar birodar siz ham kimidir haqqini qachonlardir yeb qo'yib, zulman. Sizlar shu turli kasb egalari bilan gaplashinglarda muammolarni aytadi. Mansabingiz bilan qo'rqitdingiz. Quvvatingiz bilan qo'rqitdingiz. Agar shunaqa qilib kimidir haqqini yeb bermasdan chiqib ketgan bo'lsangiz, ustalarni uydan chiqarib yuborayotganlarni ko'p eshitamiz. Usta zo'r qilgan ishdi. Endi pulni olishga kelganda, mana qilsam, nagli bermay qo'yganlar bor ekan. O'sha o'zi yurtda ishlayotgan, bizdan borib ish paralablik qilayotgan odam 3-4 ta bolalarni olib kelgan, ishlatgan. Katta abiyondagi ishni olgan, endi qilgandan keyin bolalarga to'laydigan pul katta bo'lib ketgan. Bermagan uni bahona qilib. Qarg'ab kelishgan uyin kuyusin deb. Uy kuyib ketdi. Shu bilan qutulgan bo'lsa ularda haqqidan oson qutulibdi. Chunki tikkalab olish mumkin-ku uyda. Agar oxiratga qolib qolgan bo'lsa-chi? Shuning uchun uyda usta ishlayotgan boyvachchalar, odam ishlayotgan prorablar qilayotgan ishini haqqini beringlar. U sho'ring qurgur haligi mazlumlar-chi? Ilmsiz, savodsiz bo'lgan uchun so'kinib chiqib ketadi. Seni Allohga qo'ydik desin-da, tamom bo'ladi shu odam. Alloh Karim, Alloh avf qiladi. Namoz o'qimagan bo'lsa, roza tutmagan bo'lsa, Alloh umid qilamiz, chunki kechiruvchi bo'lgan zot Alloh taolo. Ammo bandani haqqini yegan bo'lsangiz, Allohga qo'ydim seni desa, tamomsiz. Uzoqqa bormaysiz. 1-2 yil yaxshi, lekin albatta olasiz jazo. Aytdik-ku darsda boshida. Shunday gunohlar bor, Alloh taolo faqat oxiratda beradi jazosini. Shunday gunohlar bor, dunyoda ham beradi. Mana shu dunyoda ham beriladigan jazodan bittasi odamlarga zulm qilishlik. Kim kimi haqqini bermay qo'ygan bo'lsa, uyda usta ishlatib. Bir o'ylanglar, olib borib beringlar. Modomiki shu uyda yashamoqchimisiz, shu uyda baraka topmoqchimisiz, bering. Rasululloh nima deganlar? Peshanasidagi terisi qurimasdan turib ber, ijaraga ishlatgan ijarachi deganlar. Demak, as-sittir degani birinchi ma'nosi to'sish, berkitish, yopish. Yana bir ma'nosi uzoq qilish, saqlash. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Zavjoy mutohharalardan Oisha roziyallohu anha aytadilar: "Bir kuni meni uyimga 2 ta qizini yetalab bir ayol kishi keldi va so'randi. Tilamchilik qildi. Uyda 1 dona xurmo bor ekan, shu 1 dona xurmoni olib chiqib berdilar Oisha onamiz roziyallohu anha. Haligi ayol xurmoni olib 2ga bo'ldida, 2 qo'zini qo'liga tutdi, keyin chiqib ketishdi. Rasululloh huzurimga kelganlarida shu narsani zikr qildim" dedilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man yaliya min hadhihi al-banat shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar." Kim mana shu qizlarni ishini ustida bo'lsa, ya'ni tarbiya qilishi, boqishi, rioya qilishi ishida ustida bo'lib, ularga chiroyli muomala qilsa, ularga ehson qilsa, yaxshilik qilsa, shu qizlar bu kishi uchun do'zoxdan to'siq bo'ladi. Mana aytdik, kunna lahu sitran minan nar. Shu kishi uchun do'zoxdan to'siq bo'ladi. As-sitr degan so'zi ikkinchi ma'nosi to'siq. Birodarlar, uyimizda-chi yetarli ish turibdi. Ummatni g'amini qilib osmondan kelmasdan qizingizni tarbiya qiling, jannatga kirishingizga shu ham kifoya qiladi. Bolalarni tarbiyasi bilan shug'ullaning, qiyomatda shunga javob berasiz. Ayolingiz, farzandlaringiz haqida. O'zi sigaret chekar, ummatni g'amini gapiradi. Yerga tush birodar. Jannatga olib boradigan ishlar birodarlar o'zimizning uyimizda turibdi. Uyimizni tuzatmasdan turib tashqariga chiqib gapirishlikka ozgina nima qilaylik, insof qilaylik, uyataylik. Chunki mana shu amalni o'zi
bittamida, ikkitamida, uchtamida qiz bolani tarbiya qilib, opa yuvib tarab, tarbiyalab, iymon e'tiqodda, taqvoda, hayoda tarbiyalab, balog'at yetganda o'ziga munosib bo'lgan dindor, iymonli, taqvoli kishini topib nikohlab uzatar ekan, shu qilgan ishi, ishoninglar birodarlar, jannatga kirishligiga kifoya amal bo'lishi mumkin. Buni va'dasini bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam beryaptilar. Qaraylar-da, uyimizda turibdi, uyimizda turibdi. As-satr ma'nosiga munosib bir qissa. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, bu hadis Abu Hurayra roziyallohu rivoyat qiladi uni. İmam Ahmed Musnad'ları da Buhari'de, Tirmizi'de keltirilgen. Men ra'ani fil manam fesayyarani fil yakızati ve la yetemessalu şeytanu bi. Kim beni tüşüde görse uyğuklığı da hem elbette körede. Çünkü şeytan beni suratımda kiram edildiler. Kim tüşüde peygamberimizi görse Rastan peygamberimizi görüptü. Çünkü şeytan peygamberimizi suratında kiram edildi tüşümüzde. Şimdi kim tüşüde görgen olsa uyğuklığı da hem körede inşallah. 20 asırda, ben ötken asırda sodir bo'lgan voqei qissa. Damashq xatiblaridan biri tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdi. Rasululloh unga falonchi qo'shningga borib ayt, u jannatda mening hamrohim bo'ladi dedilar. Qanaqa bashorat, qanaqa xushxabar haligi kishi uchun. Haligi xatib uyg'ondida tushidan qattiq ta'sirlandi. Ve Rasulullah aytgan haligi qo'shnisini uyga bordi. Borib eshigini qoqdi. Haligi odam chiqdi, salom alay bo'ldi. Xullas, xatib aytdiki, menda Rasulullah sallallohu alayhi vasallamdan sizga bitta bashorat bor. Uni aytmayman. Bir amalingiz borki, shu tufayli shu bashorat aytildi. Shu amalingizni aytmasangiz, Alloh uchun qilgan bir amalingiz bor, shuni aytmasangiz, bu bashoratni aytmayman dedi. Haligi qo'shni unamadi aytishlikka. Ammo Rasulullohdan bashorat deb turibdi. Xatib ham qistab turib oldi, xullas aytadigan bo'ldi. Uylangandim dedi. Bir ayolga sovchi qo'yib uylandim. Menga turmushga chiqqanida 5 oylik xonada homilasi bor edi ekan dedi. Ya'ni benikoh bo'lgan homila. Mana endi shu yerda haydab chiqarib olsa, sharmanda qilsa haqqi bor. Lekin bu ayolni oyog'i toyilib, haqdan toyilgan ekan meni qo'limda tavba qilishigini xohladim, yashirdim dedi. Aybini berkitdim. Tug'adigan payti kelganida endi 4 oydan keyin tug'di. Ha, turmushga chiqqaniga 4 oy bo'lib turib tug'ib qo'yibdi. Doyani uyga olib keldim, tunda tug'di. Tong yotganda haligi bolani qo'limga oldimda jami masjidiga bomdod namoziga kech qolibroq chiqdim. Hamma namozga turgan, imom quloq qoqqan, hamma kirib bo'lgan, sekin eshik tagiga qo'ydi bolani, kirib imomga ergashdi. Namozni o'qib bo'ldi, tashqariga chiqsa odamlar to'planib turibdi. Nima gap? Ha, biroq bolani qo'yib ketdi. Shunda keldi-da, haligi odam, "Menga beringlar shu bolani. Men boqib olaman shuni," dedi. Berishdi, onasiga olib borib berdi. Bir mo'min ayolni xatosini, kamchiligini ayağı toyilib ketganligini yashirib qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qanday bashorat keldi? Jannatda mening hamrohim bo'ladi. Ehtimol bitta shu ishingiz biror marta men ham bir odamni qilgan shu xato, kamchiligini, gunohini yashirib qo'yganmanmi deb so'rab ko'raylik. Agar ha degan javob bo'lsa, muborak bo'lsin. Agar Alloh uchun qilgan bo'lsangiz, shu amalingizdan umid qiling. Chunki Alloh taolo karim bo'lgan, g'affor bo'lgan zot. Shunda bir ajib narsa bor. Biz adolatli bo'lishimiz kerakmi, kerak emasmi? Kerak. Astagfirullah. Innalloha ya'muru bil adli val ihson. Albatta Alloh adolatli bo'lishlikka va ihsonli bo'lishlikka buyuradi. Bu ayolni qilgan ishi uchun talog'ini berishlik erkak kishi tomonidan adolat bo'larmidi? Adolat bo'lar edi. Sharmanda qilib chiqarib, "Sen menga shu gunohingni aytmasdan tekkan ekansan" deb turib, odamlar orasida sharmanda sharmisor qilishlik adolatdan bo'larmidi? Adolatdan bo'lar edi. Lekin oyatda go'zalligini qarang. Albatta Alloh sizlarga adolatli bo'lishni va ihson qilishlikni amr qiladi.
Ayrim ishlar birodarlar adolat bilan emas, ihson bilan hal qilinsa nihoyatda go'zal bo'ladi. Bu kishi nima qildi? Bu kishi nima qildi? Adolat qildimi? Yo'q, ihson qildi. Ba'zida oldi berdi muomalalarda adolat qilaman deb turasiz, katta muammolarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Shunda ihson qilib qo'ysangiz chiroyliroq hal bo'ladi. Bo'pti birodar, sizni haqqingiz ekan. Bo'ldi, olavering deb qo'ying-da. U mo'minda uchi 3-4 kun o'tgandan keyin biladi sizni haqligingizni. Allohdan qo'rqadi u. Siz ihson qilib qo'ying-da. Ahsin ilan nasi tastabid qulubahum dedi shoir. Insonlarga ihson qil, qalblarini asir qilasan. Ko'pincha insonning qalbini ihson asir qiladi. Yana qaytarib aytaman, o'rtamizda bo'layotgan muomalalarda adolatni qoyim qilishlik kerak, ammo ayrim o'rinlarda ihson qilishlik. Mana bu kishi ihson qildi. Kimdan bashorat keldi? Kimdan bashorat keldi? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan. Innalloha ya'muru bil adli val ihsan. Albatta Alloh adolatga va ihsonga buyuradi. Mana shu satr masalasida sittir, to'sishlik, berkitishlik, yopishlik masalasida ayollarga tegishli joyi shuki, Alloh taolo to'suvchi, oilasini ayblarini berkituvchi, nuqson kamchiliklarni yopuvchi bo'lgan ayolni maqtaydi. Mo'min ayol mana shunday bo'ladi. Ammo uyda bo'layotgan muammolarni ko'cha ko'tarib chiqayotgan, eridan shikoyatni qo'shniga doston qilayotgan, uydagi yetishmovchilik muammolarida ab chiqib majlislarda gapirayotgan ayol, birodarlar, Alloh taoloning As-Sittir ismidan o'ziga bir ulush olmagan ayol. Bir narsaga hayronsan-da, eridan shikoyat qilib chiqdi. Nima? Ular yaxshiroq erdi berib qo'yadi bunga? Yo uydagi bir muammoda ab chiqdi, kamchilikda. Ular nima, shu muammoda hal qilib beradimi? O'zi nima gap chiqib gapiramiz tashqariga, bilasizlarmi birodarlar? Nima bor shuning orqasida? Bilamiz bizga bu problemamizni hal qilib qo'ymaydi. Bilamiz xotimimizni yoki erimizni tuzatib bermaydi. Nimaga gapiramiz shuni? Nimaga? Bo'shashini xohlaymiz-da matimizni. Gapirsang nima olasan? Ha, yozilganlar aytayapti buni men. Gapirsang yozilasan. Ha, musulmon gapirish kerakmi odamlarga? Yo'q, musulmon odam jay namozda gapiradi Robbisiga. Shu dardini, hasratini, muammosini, mushkulasini, kamchiligini, nuqson yetishmovchiligini jay namozda turib, Robbisiga yarim tunda namoz o'qib turib aytadi, u dardi qalbida qolmaydi. Ko'chaga chiqqanda hech qanday muammosi yo'q deb zo'r yuraveradi, chunki bo'shatib oldi-da matini. Endi Allohga qalbini bo'shata olmaydigan, Allohga munojat qilishni bilmaydiganlar odamlarga uydagi kamchiligini-yu, yetishmovchiligini doston qiladigan odamlar bo'ladi. Xulosa birodarlar, Alloh taolaning mana shu As-Sittir ismi bilan, shu sifati bilan xulqlanishimiz kerak bo'ladi. Mana shu ishimiz bilan umid qilamiz Alloh taologa yaqin bo'lishlikni. Odamlarga g'ibat qilish degani ham bu ularni sharmanda qilish degani bo'ladi. Rob Robdir. Banda bandadir. Qabih narsani berkitib, go'zal narsani zohir qilish, ko'rsatish Rob subhanahu va taoloning ishidan. Endi qabih narsalarni istab, oshkor qilib, yoyib yurish, go'zal narsalarni berkitishlik mu'min bo'lmagan fojir, fosiq, yomon bandalarning fe'lidan. Mo'min kishi o'zida mana shu komillik sifatlarini paydo qilishiga intiladi. Qabihliklarni berkitib, go'zal narsalarni oshkor qilishlikka doim intiladi. Albatta bu oliy insoniy sifatlardan. Alloh azza va jalla As-Sittir bo'lgan zot. Agar banda haqiqiy tavba qilsa, nasuh tavba qilsa, Sittir bo'lgan Robbimiz, As-Sittir bo'lgan Robbimiz uning ayblarini, nuqsonlarini, kamchiliklarini berkitadi. Mana agar banda nasuh tavba qilsa, Tubu ilallohi tavbatan nasuha deydi Alloh taolo. Ey iymon keltirganlar, Alloh taologa nasuh tavba qilinglar. Nasuh tavba qanaqa tavba? Banda agar nasuh tavba qilsa, Alloh taolo maloikalarga buyuradi, unut. Yelkamizda yozib turuvchi kiromin katibin farishtalarga buyuradi, unut. Yer yuziga buyuradi, unut. Nimani unut? Shu bandami qilgan gunohini.
Yelkamizda turgan farishtalar bizni qilayotgan savob va gunoh amallarimizni to'xtovsiz kecha kunduz yozib turadi. Ammo banda qilgan gunohidan tavba qilib, nasuh tavba qilgan bo'lsa, mana shu farishtalar esdan chiqarmaydi. Yozilgan narsa o'chmaydi. Yer yuzida qilganmiz mana shu gunohni. Banda gunoh qilar ekan shu yer yuzida qiladi, shu gunohni hatto yerga ham unuttirib qo'yadi. Nimasini unutdi? Uni qilgan gunohini. Chunki bu banda nasuh tavba qildi. Alloh as-sittir bo'lgan zot. Alloh taolo o'chirib tashlaydi, yopib tashlaydi. Mana payg'ambarimiz aytganlaridek, at-taibu minaz-zambi kaman la zambala. At-taibu minaz-zambi kaman la zambala. Gunohidan tavba qilgan kishining misoli xuddi gunoh qilmagan kishining misoli kabi. Haqiqiy nasuh tavba qilgan banda shu gunohini qilmagandek banda. Nasuh tavba. Mana aytayapmiz, nasuh tavba. Qanaqa bo'ladi nasuh tavba? Tavba qilinib qo'y ichib qo'yaradigan emas. Tavba qilinib bo'ldi, xudo qattiq qilmaydi, tasvini qilib qo'yadigan emas. Bu masxaravozlik ekan. Ulamolar aytadi, bandani tavbasi qabul bo'lishi uchun uni tavbasi nasuh tavba bo'lishi uchun 3 shart bo'lishi kerak. Ko'p aytamiz buni. Birinchisi, shu gunohni to'xtatish kerak. Ikkinchisi, shu gunohini qilganligiga qattiq afsus nadomat chekish kerak. Uchinchisi, qaytib qilmaslikka ahd berish kerak, yoki ahdda turish kerak. Shunda uning tavbasi nasuh tavba bo'ladi. Shunda Alloh taolo mana shu qilgan gunohini o'chirib tashlaydi, yopib tashlaydi, hatto yelkasida yozib turgan farishtalar ham uni esdan chiqaradi. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Astag'fir billah. Wallohu yuridu an yatuba alaykum va yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Alloh tavbalaringizni qabul qilishni istaydi. Xoyi havasga berilgan kimsalar esa haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingizni istaydi. Alloh siz bilan bizni gunohimizni kechirishligini xohlaydi. Alloh tavba qildi buyurdi bizga. Nima uchun? Tavbamizni qabul qilish uchun. Alloh istig'for ayt banda qilgan gunohinga dedi. Nima uchun? Istig'forimizni qabul qilib gunohimizni kechirish uchun. Alloh taolo mendan so'ra dedi. Nima uchun? So'raganimizni berishlik uchun. Qarang, Alloh taolo gunohingni kechirishlikni xohlaydi deyapti. Lekin haqdan toyilgan insonlar esa sizni mana shu toyilishingizda davomiy bo'lishingizni xohlaydi. Ular bilan o'tirib biror-bir xatoga gunoh yo'l qo'yib qo'ysangiz, bo'ldi endi deydi. Mana qildi endi, yuraver endi deydi. Lekin Alloh taolo nima deyapti? Sen tavba qil, men tavbangni qabul qilay. Istig'for et, gunohingni kechir. Demak, mo'min kishi go'zallikni fosh qiladi, ayb nuqson kamchiliklarini berkitadi. Chunki uni Robbisi as-sittir bo'lgan Alloh azza va jalla unga shu narsani buyuradi. Biz o'zimizdan so'raylik. Men atrofimdagi odamlarni xaloyiqni, yaxshiliklarini gapirib fosh qilib yuradigan odammanmi? Yoki aksincha, nuqson kamchilik ayblarini eshitib yoyib yuradigan odammanmi? Hamma o'zini yaxshilikni gapiraman deb gumon qiladi. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisiga quloq tutamiz. Bu Imom Bayhaqiydan. Rasululloh aytadilar: "Ta'awwazu billahi min salati fawaqir." Ya'ni 3 narsadan panoh tilanglar. 3 ishda Allohdan panoh tilanglar. "Ta'awwazu min mujawarati jari su." In ra'a khayran katamahu va in ra'a sharran adahu. Yomon qo'shniga qo'shni bo'lishlikdan panoh tilanglar. Bu shunaqa qo'shniki yaxshiligini ko'rsa berkitadi, yomonligini ko'rsa yoyib yuboradigan kishi. Bitta kitob bo'ladi mahallada shunaqa. Bilasizlarmi, bo'ladi. Poylab yuradi. Qachon kelsang negativni eshitasan, pozitivni hech qachon eshitmaysan. Negativ faqat salbiyat. Hammani kavlab yuradi. Mushkila nimada? Uni shu sassiq gapni yayib yurishiga xaridormizda biz. Biz eshitishni xohlaymiz, eshitamiz, o'sha uchun olib keldik bu tovarni. To'xtang, menga kerak yo'q bu narsani gapirish. Yaxshi gap bo'lsa gapiring, bo'lmasa yig'ishtiring-da. Bankrot bo'ladi bu bozor. Odamlar bo'ladi, bunaqa odamlar
har zamonda har makonda bo'lgan. Boshqalarni faqat aybi kamchiliklarini istab yuradi. Fazilatini ko'rmaydi, faqat kamchiligini istaydi. Agar top qolsa bir ota kamchiligini doston qilib yoyib yuradi. Hozir aytganimdek mushkula unda emas. Mushkula shuni gapiga xabar bo'lganlarning ko'pligida. O'tgan darsda aytdim, hozirgi aksar ommaviy axborot vositalarini qarasangiz, ishi ayni shu. Kavlab yuradi ularni. Modiyda qoqilib tushdi, modiyda ishim yirtiq ekan, modiyda falon joyda mashinaga o'tiradi, yiqilib tushdi. Nima bo'lsa yiqilib tushsa odam u. Hali oxirida bitta hadisni o'qiyman. Mana shu boshqalarda ayblarini yopib, faqat fazilatini yaruvchi bo'lishlik uchun nima qilish kerak? Bitta hadis javob beradi shunga bizga. Shu hadisga amal qilsangiz, siz ayblarni berkitib, fazilatni ochadigan odamlar qatorida bo'lasiz. Ajib qanaqa hadis ekan? Aksariyatingizlar bilasizlar bu hadisni. Yoddan bilasizlar kerak bo'lsa. Bu islomiy xulqni to'rtdan bir qismi. Ulamolarning so'zi to'rtta hadis bor. Shu to'rtta hadisda islomiy xulqlar jamlangan. Kim mana shu to'rtta hadisga to'liq amal qila olsa, xulqi islomiy xulq deyiladi. Demak 25% islomiy xulq shu hadis. Qaysi hadis kerak? Bir o'ylanib ko'ringlarchi. Davom etamiz. Demak, payg'ambarimiz aytayaptilar, 3ta musibatdan, 3ta yomonlikdan panoh tilanglar. Birinchisi yomon qo'shniga qo'shni bo'lishdan. U shunaqa qo'shniki, yaxshi yigitni ko'rsa, bekitadi. Fazilatini gapirmaydi, faqat nimani gapiradi? Faqat kamchiligini, nuqsonini gapiradi. Ikkinchisi. Va ta'awwadu billahi min zawjatin su. Yomon ayoldan, yomon xotindan panoh tilanglar. In daxolta alayha lasanatka va in ghibta anha xonatka. Bu shunaqa yomon xotinki, oldiga kirsang, senga aziyat beradi. So'zi bilan, fe'li bilan, ko'rinishi bilan, qilg'ilari bilan. Agar g'oyib bo'lsang, xiyonat qiladi. Molinga, obro'yinga. Mana shu ikkinchi panoh tilanadigan narsa. Otamiz Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratdi, jannatda bir muddat yolg'iz yashadi. Shunda bir vahshatni his qildi, yolg'izlikni. Shunda chop qovurasidan bittasini olib, Havo onani yaratdi. Uyg'ondida, kimsan dedi, ayolman dedi. Limada xuliqti, nima uchun yaratilding deganida, onamiz Havo litaskuna ilayda javob berdi. Men bilan joning taskin topish uchun, men bilan joning orom olish uchun dedi. O'zi dunyoni saodati gapirilganda to'rdan bittasi soliha ayol. Ya'ni qarasang ko'zingni quvontiradi. Buyursang itoat qiladi. Yo'q bo'lsang seni obro'yingni, nomusingni, molingni himoya qiladi. Endi buni qilib teskarisi dunyoda to'rdan bir musibati mana shu ayol kishida bo'lyapti. Uyiga kelib turib orom ololmasang. Maskan, uyimiz maskan. Nima degani? O'sha joningiz taskin topadigan joy maskan. Ayol nima edi? Kirib joningiz taskin topadigan joy haligina oldiga o'tirganda. Uchinchisi. Va ta'awwadu billahi min imamin su. Yomon imomdan, yomon boshliqdan, yomon rahbardan ham panoh tilanglar. Qanaqa rahbar? In ahsanta lam yaqbal va in asa'ata lam yaghfir. Yaxshilik qilsang, bilmaydi, qabul qilmaydi. Agar xato qilsang, kechirmaydi. Mana shunday rahbarni ostida bo'lib qolishlikdan ham, shunaqa boshliqda, shunaqa imomda qo'l ostida ishlab qolishlikdan panoh tilanglar deb aytibdi. Yomon qo'shni, yomon xotin, yomon rahbar. Lekin esimizdan chiqmasin. Juftlarimiz o'zimizga loyiq. Hozir o'tirib olib, har kim o'zinikiga baho beryapti-da. Siz o'zingiz qanaqa bo'lsangiz, juftingiz o'shnaqa. Chunki Alloh taolo yaxshiga yaxshi, yomonga yomon, pokizaga pokiza, habisga habis degan. Ma'qulmi? Mana qanaqa bo'lish kerak ekan, mas siz o'zingiz zo'r bo'ling. Shuning uchun hali zamonda hikmatlarda aytib qo'yibdiki, bolalaringizni tarbiyalayman deb harakat qilmanglar. Ular baribir sizlarga o'xshagan bo'ladi. O'shuning uchun o'zingizlarni tarbiya qilinglar debdi. Shu fikr menga juda ham yoqdi. Bolalarni tarbiya qilaman demanglar. Ular baribir sizlarga o'xshagan bo'ladi. Shuning uchun samorga ozroq boraylik. Masjidga ko'proq qatnaylik. Stadionga borib yuguraylik. Jismoniy bir shug'ullanaylik, bolalarimiz bizga o'xshagan bo'ladi. Ma'qulmi? Hikmat.
Kim bir mu'minni aybini yashirsa, Alloh bu kishidan rozi bo'ladi va shu bandani shu ishi uchun o'ziga yaqin qiladi. Banda rahim shafqatli bo'lib, Ar-Rohim bo'lgan Robbisiga yaqin bo'ladi. Banda adolatli ish tutib, Al-Adil bo'lgan Robbisiga yaqin bo'ladi. Banda mahluqotlarga rahim shafqatli bo'lib turib, Ar-Rohim bo'lgan Parvardigor rahimiga yaqin bo'ladi va banda odamlarni aybi nuqsonlarini berkitib turib, As-Sittir bo'lgan Robbisiga yaqin bo'ladi. Biz o'zimizdan so'raylik. O'tgan safar ham 3-4 marta aytdim shu gapimni. Men ham bir marta birovda aybini ko'rib, bitta men ko'rdim. Yashirib qo'ygan holatim bo'lganmi? Ko'rdingiz, aytishga ham imkoniyat bor, lekin indamagansiz. Bo'lganmi shu narsa? Bo'lsa shu amalingizni umid qilavering. Ehtimol shu jannatga kirib kelishingizga sabab bo'ladi shu amalingiz. Mo'min kishi o'zini qilgan ma'siyat amali bilan faxrlanmaydi. Mashhur so'z. Agar biron ma'siyat bilan balolangan bo'lsanglar, bas uni berkitinglar. Ya'ni inson ba'zida shu nafsi g'olib kelib, oyog'i toyilib bir gunohga qo'l urib qo'yadi-da, shu gunohni qilib qo'ydimi? Endi biroq bilmadimi? O'zi gapirib yurmasligi kerak. Mana gunoh qilgan odam, gunohkor odammi? Osiy deymiz, fojir deymiz. Osiy, fojir. Buni qanaqa farqi bor ikkala so'zning? Osiy oyog'i toyilib ketib, gunohni qilib qo'yib, xijolat olib, mag'lub holda yurgan odam fojir, bu ham gunoh qilgan, faqat gunohni qilib qo'yib, gunoh qilmagandek, unda gerdayi faxrlanib yuradigan odam. Oramizda osiylar ko'p ekanmi, fojirlarmi? Osiylar ko'proq-a? Fa'asa adam robbahu fa'gova. Odam robbisiga osiy bo'ldi, baxtsiz bo'ldi. Ya'ni bir marta qildi. Lekin birodalar, shaytonning gunohi kibrdan bo'ldi. Shaytonning ishi fojirlik bo'ldi. Gunohni qilib qo'yib tur, yana davom etdi shu ishida. U fojir bo'ldi. Odam alayhissalom osiy bo'ldi. Demak, osiyni holatidan ko'ra fojirni holati nima ekan? Og'irroq ekan. Ba'zida siz bilan biz bir savobli ish qilamizda, faxrga ketib qolamiz. G'ururga ketib qolamiz. Kibrga ketib qolamiz. O'zimizga baho berib, boshqalardan o'zimizni afzal ko'ra boshlaymiz. O'zi shayton bir savobli amalni qima deb oldimizga 70 ta tuzoq qo'yadi. 70 ta tuzoqdan oqlab o'tib, o'sha yaxshi ishni qilamiz. Qilib bo'lganimizdan keyin shayton maqsadiga yeta olmadi, qilib qo'ydik. Qilib bo'lganimizdan keyin ham buzishga harakat qiladi. Qoyil deydi. 70 ta tuzoq qo'ysam ham oxlab o'tib qilding-a, qoyil deydi. Shunda nima qilasiz? O'zingizga baho berib qo'yasiz, shu yerda sig'ami ketib qolamiz. Faxrga va g'ururga yetaklovchi ayrim savobli amaldan ko'ra gohida xorlik va sinqlikka olib boradigan ma'siyat yaxshiroq bo'lib qoladi. Qaytaraman. Faxrga va g'ururga olib boradigan ayrim savob amallardan ko'ra gohida sinqlikka va xorlikka olib boradigan ba'zi ma'siyatlar yaxshi bo'lib qoladi. Kechasi bilan qiyomatlarda turdim deb terilib kunduz yurib, o'zingizdan ketib qolgandan ko'ra o'sha bitta gunohni qilib qo'yib, bo'yingiz egilib istig'for aytib bir hafta yurdingiz, istig'for tavba qilib. Qilayotgan amallarimiz bizni kibrga, g'ururga olib borib qo'ymasin. Agar biron bir ma'siyat bilan balolangan bo'lsanglar, bas uni berkitinglar. Agar kimdir qilgan gunohlarini gapirib, faxrlanib yurgan bo'lsa, demak bu odam fojir ekan. Endi alhamdulillah zamonimiz yaxshi odamlarimiz din bilan yashashlik zarurligini tushunib yetyapti. Hozir osiylardan ko'ra fojirlar ozroq. Chunki qilgan gunohini gapirib faxrlanib yuradiganlar bular oz qolyapti. Uyat bo'lyapti gapirishni faxrlanishni. Alloh taolo as-sittir bo'lgan zot bandalarni qilgan xato kamchiliklarini yashirib qo'yadi. Agar kimni Alloh taolo qilgan avvalgi gunohlarni yashirib qo'ygan bo'lsa, o'zi shu odam oshkor qilib yurgan bo'lsa, bu odam Alloh taoloning satriga beparvo bo'libdi, satrini mensimabdi. Dinimizda qilgan gunohini gapirib ishlik man qilingan birodarlar, mumkin emas. Otangizga ham, ustozingizga ham, hech kimga gapirib gunohingizni aytishingiz mumkin emas. Alloh yashirib qo'ydimi? Alloh yashirib qo'ydimi? Ochmang.
Agar özünüz ochayotgan bo'lsangiz, Allohning satriga beparvo bo'lsiz. Shuning uchun uylanganda o'zini hamoqati tufayli, kaltafahmligi tufayli er xotiniga o'tmish hayotini aytib beradi. Hamma yo'g'ini aytib beradi. Hamma yo'g'ini aytib beradi. Endi Allohning taqdiri bir kun kelib, ol xotini bilan orozlashib, urushib, janjallashib ajrashdi. Endi nima bo'ladi? Endi mana shu qilib qo'ygan hamoqatingni ahmoqligini mevasini nima qilaver? Totib mazza qilaver. Agar Alloh taolo bir bandani gunohini yashirib qo'ygan bo'lsa, birovga bildirmagan bo'lsa, shu bandaga bashorat bu. Chunki mana quyidagi hadisda o'qiymiz, shu dunyoda qilgan gunohingizni Alloh bekitib qo'ygan bo'lsa, qiyomat kunida kechirishligiga ishora bu. Birodar o'zingiz ochmayapsiz. Chunki Robbiz as-sittir bo'lgan zot. Bekitib qo'yibdimi, o'zingiz ochmaysiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha azza va jalla yudnil mu'mina yawmal qiyamati hatta yadha'a alayhi kanafahu." Bu hadis Imom Buxoriydan. Buxoriydan bu hadis. Albatta Alloh taolo qiyomat kunida deyaptilar Rasululloh bir bandani ustiga o'zini to'sig'ini qo'yadi. Ya'ni qiyomat kunida hamma bitta maydonda turar ekan, mu'min banda hisob-kitobga kelganida boshqa bandalardan to'sib turadigan to'sig'ini qo'yadi ustiga. Bandani hech kim ko'rmaydi, shu to'siqni ichida nima bo'layotganligini dedi. Yasturuhu minan nas fa yaqulu ay abdi ta'rifu zamba kaza va kaza. Ey bandam, Alloh bilan bandam o'rtasida bir muloqot ketyapti. Falon gunohingni eslaysanmi? Banda e'tirof qiladi. Yaqulu na'am ay robbi. Hatta idza qarrahu bi dhunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halak. Falon gunohni qilganmisan? Qilganman. Falon gunohni qilganmisan? Qilganman. Falon vaqtda qilganman. Hammasini tan oladida o'zini halok bo'lganligiga aniq ishonib turadi. Chunki qilgan. Kitobida turibdi. Qo'liga ushlatib qo'ygan kitobini. O'qidi, ko'rdi. Shunda Alloh taolo nima deydi? Qarang. Qola inni qad satartuha alayka fi dunya va qad ghafartuha laka al-yawma. Shu gunohlaringni dunyoda sen uchun satr qilib, berkitib yopib qo'yganman. Endi bu kunda seni gunohlaringni senga mag'firat qilaman, kechiraman. Shunda boyagi satr olib tashlanadi. Mana Al-Haqqo surasining tafsirida shuni deyilgan. Boyagi satrni olib tashlaydi, haligi bandaning kitobida bironta xato qolmagan bo'ladi. Xatolari bor edi. Lekin Alloh yashirgan edi bularni. Shunda nima deydi? Ha, umuqrovu kitobiya. Mana endi meni kitobimni ko'ringlar deydi. Chunki hammasini Alloh taolo kechirib oldi. Demak, birodarlar, bizni qilgan avvalgi gunohlarimizni Alloh berkitib qo'ygan bo'lsa, berkitib qo'ygan gunohlarni o'zimizni kavlashlikka haqqimiz yo'q. Alloh berkitibdimi? Umid qiling, qiyomatda kechirib ham yuboradi bularni. Faqat nasuh tavba qilgan bo'ling, shu gunohdan to'xtagan bo'ling, pushaymon yegan bo'ling, qaytib qilmaslikka ahd berib, shu ahdingizda turgan bo'ling. Inson o'zini kamchiligini, nuqsonini, avratini berkitishi, to'sishi lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kishini ishga yolladilarda, hali u kishi ishini tugatmasdan turib, chaqirib turib, mana, mana va haqing ol, ket dedi. Mana haqing ol, bizni senga hojatimiz yo'q. Nima uchun? Albatta men seni Allohdan hayo qilmayotganingni ko'rdim dedilar. Hech kim ko'rmayotgan holatda ham banda yashirish kerak avratini, aybini, nuqsonini. Subhanalloh. Bu odam yolg'iz qolganda ham avratini yopmaganligi, Allohdan hayo qilmayotganligi payg'ambarimiz yetishlikka buyuryaptilar. Hozirda zamonda odamlar ikkiga bo'linib qolgan. Biri avratini yopib berkitadiganlar, biri avratini atayga ko'rsatishlik uchun ochib yuradiganlar. Ajib. Hech kim yo'q joyda avratini ochgani uchun Rasululloh haydab yuborgan bo'lsalar, endi odamlarning ichiga avratini ochib chiqishlikni o'zlariga kasb qilganlar, ahvol nima bo'ldi? Ukalar, moy kiyayotgan kiyimlarimizga qaraylik. Ayollarning kiyimini gapiraverib jag'imiz tolib ketdi. Hozir o'g'il bolalarning kiyayotgan kiyimi ham shundan qolishmay qolyapti-da. Torligi, kaltaligi, namoz o'qiyotganda qancha oqsoqol yosh katta akalarimiz kelib shikoyat qilyapti, domla. Shu kiyimini ham aytib qo'ylar, uni kelganda, ruku o'qiganda, sajda qilganda u ko'rinmaydigan joylardan ko'rinib ketyapti.
Kiyken kimilerde karayla biz Müslümanımız buradalar. Şeriatlı doğrasından çıkmasınız gerek. Rükû kısınız açılıp dursa, sacda kısınız açılıp dursa bir caiz. O pul yoklu gidenmez bu. Pul yok, kembağal, keltekiyse şuna ne geldi? Yok da yine maksim ve çare. Yani bu adı kararsanız, sağda geldi bana gelse şunu ki iyi yaptı. Demek sağda gelirler bu yerde şeylik. Kengirak, çukurak, şımak gelirler o, şımak gerekenler. Ya ki kikeykenler. Onu yani olur da adamlar. Müslüman adam hakkı da yapıyoruz biz. Buradalar, Müslüman din, iman, etikattan taşkaradaki cahılar demez. Biz Müslümanlarda köle alam kılı yaptı bizge. Estağfirullah. Yenzi'u anhuma libasahuma liyuriyehuma sevatihima. Bana Allah Ta'ala atamız Adam ve anamız Havva'nı adaştırgan iblisinin iş hakkında haber verip aytadı. Şeytan o ikisinin avratlarına kürsatış, özlerine kürsatış yani üyetli halatı sahip koyuş için libaslarını yeçip koyadı. Libasını yeçip avratı açıyken paytamızda şeytanını etken işini kırıyken bulamız. Moğla kurup gelsin. Yalangoç buluştuk bu şeytani amellerden. Çünkü ailelerden yokmaz. Ata, bir erkek kişi balığa atıp koyan yiğit, üyüde içki kıyımı bile yürüdü. Kızlarını aldı da, ayolunu aldı da. Ayollar ham, kızlar ham, balığa atıp koyan kızlar ham, şeffaf kıyımlarının tor, kalta, napız kıyımını ki yürüdü ki, akasını aldı da, atasını aldı da. Ailelerde payda bulurken nahoş görünüşler buradalar. Anaşların sebebi şu. Boya gitip koyan kızı, boya gitip koyan akı ülkesini aldı da avratını açıp torkiyi yürüp, huni halatlarda akılar tez tez kulağımız geçerli kalabiyen bu kaldı. Bunu kadar nahuş halatlar, o kafirler yurtları da, gayet yurtları da bularıdı. Lekin Müslümanlar yurtu yiyen kirip kalı yaptı. Sabah ne mi? Bana şu libas, bana şu avratını yapma geldi ki. Şeriatımızda buradalar, ata, hatta özünü, kızını hana seker arayan basayan, ruhsat sorup girişliği gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni sahabalardan biri hatta özünü anasını hanasını kirişi için hem ruhsat soruş gereğini işken de ya Resulallah anamı hanası giyem kirgeni izin soruşum gereği mi? Ahir ben anamı hizmet edemem ki o. Degene de Resulallah ettiler. Ne var? Anayını yalangoç halatta görüştü halıysan mı? Ruhsat sorup giyin ki de talim verdiler. Dinimize talim talimatı. Rabbimiz asittir bu genzal. Biz avratımızı yapışımız gerek. Nuhsan kemçilerimizi yapıştığımız gerek. Eğer hatun orasındaki alakalarına hem buradalar bir kişi gerek, yaşlılık gerek. Bunda adam lanatı buladı. Ayalı bulan yalnız bu gen halıttaki işlerde kötüge kütarıp çıkayken olsa bunda adam lanatke kaladı. Mesela ayalarda şu yarım yarım başı yürüyenler, beyhayalar, fitrata aynı ketkenler. Ana şu Fransalı aktrisadan soru yaptı. Şu yalangaç halatta rol oynayan halatdiz buladı. Şundan ne manası klası dese üyette ordu dedi. Biz hele insani fitrata aynamagan ayollarda gapir yaptız. Aynagan bolsa boldu tüger diyen bu. Kişi uzun ayvanı yaşırış gerek. Muhtemmaslik gerek. Bir kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e aldı gekelim. Ya Resulallah ben bombat götür olmayayım ben. Uykumcu dayım kattı, uykucuman da bir şikayet kıldı. Özünün aybını açıp geldi. Ömer'in kattı, hey senge vay bolsun, özünün aybını açıp şarmanda kıldın ya dedi. Peygamberimiz ettiler, ey Ömer onu tınç koyayım. Dünyanın şarmandalığı, ahiretinin şarmandalığından afzaldırlar. Ahirette şarmanda boyanına göre dünyada hıcalat boyanı yaşı dedi. Sonra dua kıldılar. Parvardigar, uykunu ondan ketkizgin. Eğer öz istese ha dediler. Bamdat götürmeye geldiler. Şimdi ilanıma getir amisilerken. Kim bir Müslümanın aybını yaşırsa, satır kılı bir kitap koysa, kıyamette Allah Teala şu benden aybını bir kitabı. Bu dersimizin asasi mavzusu hem şu. Bu dersimizde aitmakçı boyun asasi sözümüz hem şu. Müslümanlar ne? Kemçiliklerini, ayıplarını körüp kalsayım ama bu onu yaşırıp koyuştuk özümüzde buradalar, adat kılaylık, salih amel kılaylık. Elbette buna senin mükafatı kıyamet gününde bizge verilirdi. Bir yaman vakiyanı, yaman kıssanı, buranın ayıbı hakkında bir haberini taf kaldıyız. Şunu kereymez adam bir ayıttıyız. Şu adamı aynı keçike sebep buluşu mümkün. Çünkü yapaylık, bir kitaylık.
sizni aytgan gapingiz, sizni qilgan fe'lingiz, sizni bildirgan xabaringiz tufayli xalqni, ummatni orasida fahsh munkar yoyiladigan bo'lsa, eshitib qo'ying. Astagfirullah. Innal ladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham oxiratda ham alamli azob bordir. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Shuning uchun birodarlar, musulmon odam boshqalarda aybi nuqsonni kavlamaydi. Ularni qidirib yurmaydi. Mabodo eshitib bilib qolsa, ularni berkitib qo'yadi, oshkor qilmaydi. Kim bir musulmon birodarning aybini yashirib qo'ysa, Alloh taolo qiyomatga uning ayblarini yashiradi. Qanday qilsak biz boshqalarning aybini yashira olgan, berkita olgan bo'lamiz? O'sha ayblarni bilmasak. Bilmasligimiz uchun qanday yo'l bor? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Min husni islamil mar' tarkuhu ma la ya'nihi." Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan ishlardan, so'zlardan uzoq bo'layotganligi, ularni tark qilayotganligi islomining go'zal ekanligidandir. Sizga kerak emas so'z, sizga kerak emas ish, sizga kerak emas xabarga buningizni tiqib olmayapsizmi? O'sha ishlar bilan ovora bo'lib, menga nima deb turib, sizga aloqasi bo'lmagan narsadan uzoq bo'layapsizmi? Demak, birodar aybini ham, nuqsonini kamchiligini ham bilmaysiz, binobarin uni fosh ham qila olmaysiz. Ana birodarlar. Islomni 4dan 1 xulqini o'z ichiga jamlagan hadis. Kishining o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalarni tark qilishi uning islomini go'zalligidandir. Bizga daxl bo'lmagan ishga burnimizni tiqmaylik, aralashmaylik. Birodar aybini nuqsonini bilmaymiz ham, shunda fosh ham qilmaymiz ham. Alloh azza va jalla as-sittir bo'lgan zot. Siz bilan bizga mana shu sifat o'zimizda paydo qilib, musulmonlarning aybi kamchiliklarini yashirib, as-sittir bo'lgan Rabbimizga yaqin bo'ladigan bandalardan qilishini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.